Hammaga assalomu alaykum YouTube ahli, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Bugungi videomizda horror сборка o'ynab ko'ramiz. Eng yomon, juda qo'rqinchli horror сборка deyishdi buni. Buni o'ynab ko'rish kerak endi. Ana bilayotgan bo'lsanglar, уже boshlanyapti. Hozir biz videomizni boshlanishda yangi karta ochib boshlashga harakat qilamiz. Qani bo'lmasam ketdik. Xo'p, biz rejim так, nomini o'zgartiraylik. Nomini nima desak bo'ladi? Так. Ну, video desak bo'ladi. Video desak bo'ladi. Xo'p, выживание qo'yamiz, chunki hardcore qo'yadigan bo'lsa, вообще qiyin bo'ladi. Xo'p, выживание, сложность нормальный ga qo'yamiz. А так нормальный. Чит ishlatmaymiz, вообще чит ishlatmaymiz. Чит kerak emas. Bonus сундук ka olib qo'yaveramiz, mayli. Ketdik bo'lmasam. Так, ocholsin. Eng juda ham qo'rqinchli horror сборка deyishdi buni. O'ynab ko'rish kerak buni, tekshirish kerak, qanaqa nimalar bor, qanaqa odamlar bor, nima bo'ladi o'yin davomida. Buni hammasini video davomida ko'rib chiqasizlar. Hozir создать qilsin. Ko'p vaqt ketib qolishi ham mumkin, o'shaning uchun. Ana уже ochdi. Так. Hamma yoq tinch. Так, ovozini pasaytiramiz. Ovoz kerak emas yoki ha, bundoq qilamiz, mayli. Muzikani tushirib qo'yaylik, bo'ldi, kerak emas. Xo'p, ana сундук imiz bu yoqda ekan. Сундук ka boramiz. Так. Mana keldim. Чё-то muzikasi ja qo'rqinchli. Muzikasini ovozini pasaytirsa yaxshi bo'lardi. Bo'ldi, нормальный. Bo'ldi, hamma narsani oldik. Сундук ham olib olamiz, kerak bo'ladi. Xo'p, karta bor ekan bizada. Xo'p. Ketdi, mana shu yerga boramiz. Mana shu tomonlarga borib ko'rib chiqaylik, nimalar bor ekan. Атмосферный. Judayam atmosferasi qo'rqinchliroq desa ham bo'ladi. Kaktus ekan. Qo'rqib ketdim, nima ekan deb. Вообще muzikasini o'chirib qo'ysak bo'ladi. Вообще kerak emas. Bo'ldi, hop. Так, bizga bloklar kerak bo'ladi. Bloklar olib olishimiz kerak. Unaqa ko'p blok ham kerak emas. Bo'ldi. Yetadi, так. Eshitdinglarmi, nima edi u hozir? Bu yoqda yo'l yo'q ekan. Bu yoqda boshqa joy yo'q ekan. Ketdi, oyoqqa boramiz. Hozir hech narsa botgani yo'q hozircha. Hozir hammasi нормально, easy, чики-пики. Так. Bitta верстак yasab olaylik. Верстак kerak bo'lyapti bizga. Так, hop. Bitta лопата yasab olsak, juda ham yaxshi bo'lardi. Chiqish qiyin-da лопата siz. Bo'ldi. Mana endi osonroq bo'ladi chiqish. Hozir chiqamiz. Chiqdik mana. Так, olib qo'yamiz, kerak bo'ladi keyin. Nima bu? Eshitdinglarmi? Ovoz eshitdinglarmi? Men eshitdim lekin. Чё-то qo'rqinchli baribir. Yaxshi ham bitta karta bor ekan. Kartada ko'rib tursa bo'ladi qayerga ketayotganimizni. Voy bo. Juda hard, o'zi hardcore ne, bitta hardcore, вообще hardcore. Shaxtami? Shaxta topdim. Vau. Pastga tushib ko'ramizmi? Manimcha bu yoqqa броня bilan kelish kerak, sal kuchayib olib kelish kerak. Nimaga? Chunki bekorga emas, bu oddiy shaxta emas. Oddiy shaxtaga ham o'xshamayapti. Qanaqadir специально qilingan shaxtalarga o'xshayapti, qanaqadir qurilgan. Yana shunaqa bloklar. Ovqatlanib olay, qornim ochib ketdi. Hozir hech narsa yo'q. Hammasi нормальный. Agar ko'rib turgan bo'lsanglar, o'ng tarafda pastda шаг larni eshitsa bo'ladi. Mana shunaqa yoqib qo'yganman. Nimaga? Bu специально men yoqib qo'yganman buni. Atrofimizda nima bo'layotganini bilish uchun. Nimadan bo'layotganini. Vanildanmi, Minecraft o'zidanmi yoki moddanmi? Bu juda ham zo'r narsa. Mabodo yoqmoqchi bo'lsanglar, tavsiya beraman. Gulmi? Ha. Tomat ekan bu. Pomidor ekan bu. Что-то g'alati joyda tirildik-da biza. А так. Ну, нормально. O'tdan ketish kerak, o'tdan. Вообще o'tdan ketish kerak. Tushunmadim. Voy. Esim chiqib ketdi. Ko'rdinglarmi? Esim chiqib ketdi mani. Voy, astag'firulloh. Esim chiqib ketdi. Men hayron bo'ldim. Nimaga bu o'yindan o'tib yubordimi deb o'ylabman. Вообще qo'rqinchli. Iloji boricha tez-tez bu yerdan ketish kerak. Lekin juda qo'rqinchli. U daraxt topdim. Nima bu? Daraxt. Tez-tez daraxt olish kerak, tez-tez daraxt olish kerak, ketish kerak bu yerdan. Juda опасный. Bo'ldi. O'zimga kerakli resurslarni qilib oldim. Ana endi sekin ketsak bo'ladi. Что-то nima bu? Yana shaxta, yana shaxta topdim. Hozir topishga harakat qilamiz. Uni ana shu o'sha yerga borish kerak. Nimaga bunaqa cho'lda daraxt bor? Ha, to'g'ri daraxt, cho'lda daraxt. Tasavvur qilasizlarmi? Cho'lda daraxt, qiziq вообще. Bundoq qilsa menimcha hamma daraxt tushadi-yu menimcha. Ha, hammasi tushar ekan. Atmosferasi juda qo'rqinchli. Kech. Ko'rasizlarmi? Ko'rasizlar sizlar ham? Xirabrinmi? Yo'q qoldi. Mana shunaqa random paytda bular ham paydo bo'lib qoladi. Keraksiz vaqt paydo bo'ladi bular ham. O, хотя бы atmosfera yaxshiroq bo'ldi. Boyagidan ancha yaxshi bo'ldi. Nimaga qo'rqinchli deb so'ramoqchi bo'lsanglar, mana. Biroz bu yerda jim yurish ham qo'rqinchli bu yerda. Nima? Tushunmadim. Nima chiqdi hozir? Nimadir chiqdi, men успеть qilmadim ko'rgani. O'ldir. Tushunmadim. Menda hozir Minecraft qotib qoldi. Menda qochish kerak emas. Mana 120 200 FPS. Bu ham ana horror сборка ga tegishli narsa menimcha. Обычно Minecraft unaqa o'zidan o'zi qotmaydi. Nimaga? Tushunmadim. Herobrine teskari turib olganmi? Bo'ldi. I. Herobrine yo'q qoldi. Uy qurish kerak bu yerdan. Tez ketish kerak. Surib yuborish kerak. Men bilaman qanaqa ketish. Versak oldik. Xo'p, лодка. Так, лодка qayerda endi лодка? Ha, bo'ldi, topdim. Xo'p. Tushunmadim. Nima, why can you just leave? To'g'risi men inglizchani bilmayman. Nima deyotganini kommentariy yozib qo'ysanglar bo'ladi. Nima deyapti bu? Voy, menga daraxt kerak ekan. Men yasasa bo'ladi deb o'tiribman. Voy, menga daraxt kerak ekan. Qanaqa endi men daraxt? Qayerdan olaman daraxt? U nanitga borib ko'rish kerak, u nanitga. O'sha yerlarda bitta daraxt bo'lsa, daraxt bor ekan. Tushunmadim. Piramidami? Как раз daraxt kerak edi menga. Demak, ikkita bitta daraxt. Menga uchta kerak. Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Всё, ketdik. Tushunmadim. Nima bu? Men buni лодка deb o'ylabman. Ay, uzr. Boshqa narsa deb o'ylabman men. Boshqa narsa sazatib o'tirgan ekan. Bo'ldi, ketdi. Kech чёт вообще. Bu yoq tinchroq, suv tinchroq. F5 yoqib qolamiz, чтобы hamma joy ko'rinishi uchun. Так. Tomat, pomidor yeylik, qornim ochib ketdi mani. Yesa bo'ladimi o'zi? Yeb bo'lmas ekan. Nima uchun hech narsa tushunmadim. Eshitdinglarmi? Kechasi qo'rqinchli o'tdi. Вообще, ham bu yerda vaqt sekin o'tadi menimcha. Yana bilmadim. Jittilarni uyimi shu? Maslahat bu. Ha, mana. Mana anaqa qilib turibdi. Nima edi? Короче, tushundinglar degan umiddaman kimlar turganini. Voy! Tushunmadim, nima qotdi bu suvda? O'tir. Qani? Tushunmadim. Yo'q qoldi. Tushunmadim. Nima bu? Xo'p. Прошло уже чуть больше суток. А. Так, xo'p. Aytyaptiki, bir kun, bir kundan juda ko'p vaqt oshdi deyapti. Manimcha, ozgina dam olishing kerak deyapti. Man sani tushunmayapman. Qanaqa qilib man bu yerda paydo bo'lib qoldim? Menda amulet bor deyapti, qanaqadir дневник, kitob bor deyapti. Balkim ochib ko'rarman deyapti. Дневник, главное, ваш путь виден и пом. A, kitob, короче, menga помощник ekan, lekin kitob menda yo'q. Вроде. Tushunmadim, yana shu joyga keldim. Tushunmadim. Tushunmadim. Nima edi? Nimadir bo'ldi. Videoni yaxshilab to'xtatib ko'rsanglar bilasizlar. Aniq nima u ana. Нормальный joy topdim хотя бы. O'sha yoqqa boraman hozir. Xo'p. Qo'rqyapman. Так, xo'p. Хотя бы bizada факел bor, ozgina bu yerda loot qilib olsak bo'ladi. Xo'p, верстак qo'yish kerak, верстак, верстак. A, bu anaqa bu. Olov yoqadigan. Tushundim. Cho'ta man boshqa narsa yasabman. O, ko'mir. Как раз kerakli narsa. Bo'ldi. Bitta qo'yib qo'yaveraman, bo'ldi. Xo'p, endi bitta. Tushunmadim. Tushunmadim, kim bu? Yo'qol. Tushunmadim. Nima bo'lishi mumkin, a? Nima bo'lishi mumkin? Ну, вообще опасный, juda опасный. Так. Tashqarini ochib ko'ray, hech narsa yo'qmi? Tushunmadim. Nimaga menda inventar o'ynadi? Bu yerda uxlashdan boshqa vaqt o'tkazib bo'lmaydi keyin. Manimcha, bu yerda vaqt juda sekinroq o'tadi oddiy Minecraftga qaraganda. Siz bo'ladi o'zi вообще bunda? Медный nima ekan bu? Медный слиток ekan. Xo'p. O'zim защищать qilishim tushunmadim. A. Bo'ldi. Hozir mana shu yoqqa bo'lsin. Bu yerdan chiqib ketamiz bo'lmasa. Страшно. Juda qo'rqinchli. Hard. Buni ya hard qanaqa o'ynashadi? Horrorga qiziqadiganlar. Men horrorga juda qiziqaman. Screamerlar, ko'pincha screamerlarga qiziqaman. Ko'pincha screamerlarga qiziqaman. Nimaga Minecraft? Chunki Minecraftda qiziqroq bo'ldi hamma narsa, baribir Minecraftda qiziq bo'ladi hamma narsa. O'shaning uchun Minecraft. Boshqa o'yin ham yozsanglar bo'ladi, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Qanaqa horror o'yinlar bor, qanaqa horror o'yinlar o'ynab ko'rsa bo'ladi, eng qo'rqinchlilar qaysi, kommentga yozib qoldirsanglar ham bo'ladi. Atak bo'lib ketdi. Siz mana bu uyga borib olaylik. Mana uy bor ekan mana bu yerda. Oy. A! Bomba nima qotdi bu yerda? A, bu bomba emasmidi? Tushunmadim. Endi vaqtinchalik yashab turaman shu yerda, boshqa nima qilaman? Normal shu. O, loot bor ekan mana bu yerda. Bambuk bor ekan, qanaqa. Xo'p. Bu yerda ham bu yerda ham. Xo'p, bambuk bor ekan bu yerda ham. Xo'p. Bu mani qanaqa ko'ryapti? Naborot ketish kerak bu. Tushunmadim. Oleg, hello bo'lsa kerak menimcha. U bu narsa yozib ko'raylik. Hello. Voy. Hech narsa o'zgarmadi. Lekin mana bu zombi yoqmayapti menga. Tushunmadim. A, bu boyagi gap yana. Server, qanaqa server? A, sotaylik, shuni tarjima qilib ko'ring, nima degani ekan. Juda, juda qiziq. Tushunmadim. Nima bo'ldi hozir? Ko'rdinglarmi? Robot qilgunimcha уже nimadir bo'lib ketyapti. He can't. Tushunmadim. A, я тебя вижу. Tushunmadim. Qanaqa достижение oldim man? Tushunmadim. Ha, mana bu so'zni перевод ini men tushundim. Nimaga sen просто ketmayapsan deyapti. Вообще qo'rqinchli. Mana shu yerda o'tiraveramanmi endi? To'xtachi, mana shu yerda ochib qo'y. Au, kimdir bormi? Kim bor? Ha, mikrofon ishlamaydi menda. A, to'xta. Bekorga bu mikrofon ham bermagan mana. Chapda, past tarafda turibdi, ko'rasizlarmi? Shuni to'g'irlash kerak, bekorga emas shu ham. Xos. Выключить, выключить mikrofon. Masalan, o't, mana buni qo'ydim deylik. Xo'p. Alo. A, mana endi eshitilyapti. Ah! Oy, baxtim nimaga portlamadi? Tushunmadim, nimaga portlamadi hozir? Men tushunmay qoldim. Hozir portlab ketishim kerak edi men. Men uylarim ham buzilishi kerak edi, lekin buzilmadi. Hamlani olamiz. Hello. Hello. Herobrine. Hello. Tushunmadim. Yo'q, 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 yo'q. Tushunmadim. Yo'q, yo'q, yo'q. Yana kelyapti. Nima? Creeper! Tushunmadim, nima bu? Click me. Menga bosyapti. Endi nima qilamiz? Ay, блядь! Yo'qol. Hech narsa bu, hech narsa o'zgargani yo'q. Nima? Tushunmadim. Nima bu? Galaktikami? Bu yo'q, menga shunaqa ko'rinyaptimi? Vah! Hello. Tushunmadim, nima paydo bo'ldi anitdi. Так, nima bu? Bilmayman. To'g'risini aytsam. O'rtoqlar, videoni tugatishimga to'g'ri keladi. Agar davomini ko'rmoqchi bo'lsanglar yoki davom yana nima bo'lishiga qiziqsanglar, kommentga yozib qoldiringlar. Hozir men o'lib qoldim, o'zi davom etishim kerak edi. Juda qo'rqinchli horror mod bu. Agar davomini xohlasanglar, obuna bo'linglar. Men yana chiqaraman. Voy, creeper. Hammaga xayr. Sizlar bilan Fangem bo'ldi. Xayr.